yetti taqsim to'rtni aralash kasr ko'rinishida yozing ko'rib turganingizdek bugungi videoyimizda biz mana shu berilgan kasrni aralash kasr ko'rinishida yozishga harakat qilamiz va bir qancha yangi bilimlarni egallashga urinib ko'ramiz albatta biz har bir videoda qandaydir bir yangi bilimni olishga ya'ni yangi bir narsani o'rganishga harakat qilamiz to'g'rimi mana shu maqsadda videolarni ko'ramiz demak videoni boshladik birinchi navbatda men mana bu 7 taqsim to'rtni qaytadan yozib olaman chunki men uni aralash kasr sifatida ifodalashim kerak yetti taqsim to'rt ana endi bu kasrimizni biz aralash kasr ko'rinishida ifodalash uchun albatta yettini to'rtga bo'lishimiz kerak bo'ladi chunki biz yettini to'rtga bo'lmaguncha u qancha butun qism qancha qandaydir ya'ni ortib qolgan qism qanchaga teng va mana shu orqali biz aralash kasrni aniqlab olishimiz mumkin ya'ni bu yerda biz yettini to'rtga bo'lishimiz talab etiladi yettining ichida to'rtdan nechta bor ichida to'rtdan bitta bor to'g'rimi ya'ni mana bu bir bizning javobimiz birni to'rtga ko'paytirsak to'rtga teng yettidan to'rtni ayirsak bizda uch natijasi hosil bo'ladi ko'rib turganingizdek bizda bir butun va uch qoldi hosil bo'ldi va buni biz aralash kasr ko'rinishida qanday ifodalaymiz buni biz mana bunday ya'ni birni belgilab olamiz bu bir bizda butun qismni ifodalaydi ya'ni bu butun qismni biz teng belgisidan so'ng birinchi bo'lib yozishimiz kerak bo'ladi ya'ni bu bir butun ko'ryapsiz a ya'ni mana bu birni men bir butun ko'rinishida ifodaladim va bizdagi mana bu uch qoldiq albatta kasrimizning suratini ifodalaydi ya'ni bu yerda biz uchni suratiga to'rtni esa mahrajga yozish orqali biz aralash kasrni hosil qilamiz ko'rib turganingizdek yetti taqsim to'rtni aralash kasr ko'rinishidagi holati bir butun to'rtdan uchga teng ekan ana endi kelinglar nega o'zi bu aralash kasr aynan yetti taqsim to'rtga teng ekanligini ya'ni biroz boshqa tomondan qarashga va boshqa ya'ni yo'llardan izlashga harakat qilamiz endigi navbatda biz mana shu bir butun to'rtdan uch kasri nega aynan yetti taqsim to'rtning aralash kasri ko'rinishi ekanligini isbotlashimiz kerak bo'ladi chunki bu birgina misol bilan biz mana shu aralash kasrlar mavzusini tushunib olishimiz biroz mushkul ya'ni qiyinroq demoqchiman shuning uchun kelinglar biroz boshqacharoq yo'ldan biroz boshqacharoq misollar orqali mana shu aralash kasrlar mavzusini yanada tushunishga harakat qilamiz aytaylik menda bir quti bor ya'ni ko'rib turganingizdek quti va mana shu quti bir taqsim to'rt qiymatga ega va mana shu qutilardan menda yettita bor kelinglar men buni ko'paytiraman va yettita quti hosil qilishga harakat qilaman bu bizning ikkinchi qutimiz mana bu uchinchi quti to'rtinchi qutini ham hosil qilib oldik va mana shu to'rt quti bizda bir butunni ifodalaydi to'g'rimi ana endi to'rt qutidan tashqari bizda yana uch quti bor chunki bu yetti taqsim to'rtga teng bo'lishi kerak va bu yerda biz yettita bir taqsim to'rtlarni bir biriga qo'shadigan bo'lsak yetti taqsim to'rt hosil bo'ladi ya'ni mantiqa mana shu qiymatlar yetti taqsim to'rtni ifodalashi kerak bu misolimizning eng muhim qismi ana endi kelinglar bu yerda men mana bu ya'ni to'rtta bir taqsim to'rtni nima deb yozib olishim mumkinligini ya'ni aniqlashimiz kerak bo'ladi albatta bu unchalik ham qiyin emas chunki to'rtta bir taqsim to'rt bizda to'rt taqsim to'rtga teng bo'ladi va xuddi shu ko'rinishda mana bu uchta bir taqsim to'rt uch taqsim to'rtga teng bo'ladi va bularni qo'shganimizda bizda yetti taqsim to'rtga teng ekanligi bizning misolimiz boshida keltirilgan to'g'rimi va bu yerda biz agar diqqat bilan ahamiyat beradigan bo'lsak mana bu 4 taqsim to'rt bir butunga teng ekanligi kelib chiqadi ya'ni mana bu to'rtta bir taqsim 4, 4 taqsim ga teng bo'ldi va bu 4 taqsim 4 bizda 4 ga bo'lsak 1 ga tengmi va bu 1 butunligi isbotlandi va 1 butun 3 taqsim ni, ya'ni mana bu 3 taqsim ni qo'shib qo'yadigan bo'lsak bizda 1 butun 3 taqsim to'rt kasri ya'ni aralash kasri hosil bo'ladi ko'rib turganingizdek mana bu uchta bir taqsim to'rtlarni uch taqsim to'rt sifatida bir butunga qo'shish orqali aralash kasrni hosil qildik bundan ham tashqari biz bu yerda mana bu bir natijamizni ya'ni ahamiyat bergan bo'lsangiz yettini to'rtga bo'lsak bizda bir butun hosil bo'ldi va bu bir butun deyapmiz ya'ni o'z nomi bilan butun qismni ifodalaydi men yozib qo'yaman butun qism deb va sizlarga ham shuni maslahat bergan bo'lardim va ko'rib turganingizdek mana shu bir butun qismga biz uch taqsim to'rtni qo'shish orqali mana shu aralash kasrni hosil qilyapmiz o'ylaymanki tushundingiz